Avazbek, yaxshimisan? Nima qilyapsan? Qornim och qolib ketdi, tuxum qaynatyapman. Shogird, senda o'sish bor. Ha. Bu ishqib haligi xo'rozlarni palag'da tuxumi emasmi? Ayyo, jamcholim siz. Ana BYD kelibdi, запчасть ini aytib yuboring, 2 minutda kelaman. Yig'ib chiroyli qilib turgan, egasi kelyapti, berib yuboramiz. Hop. Сказал кому-то. Shogirdlar, sizlarda ham shunaqami, ustakalar? Avazjon, bo'ldingmi? Yig'yapsanmi? Egalari ham kelib qolyapti shekilli. Ha, usta. Suvundan bitta ichaychi. Yo'q. Nima? Gazalini, usta. Nima qilyapsan, Avazbek? Bundan o'zi ishlamaymi? Ber kulishni nari 19 ni ber. Qo'lida. Kulishni 19. Mo. 19 ni ber. Будут сверкать зорницы, будут ручьи звенеть, будет туман клубиться. Oh, billi. Nima qilyapsan, Avazbek? Mana Mashinani egasiga berib yuborishimiz kerak. Motorlar bitirdim. Ha. Mana bolt ortib qoldi, jayni axtarib yuribman-da. Yer jim sekinroq, egasi chetda mashinani jinni berchi. Evet. Ey, hammada ortadi, bu bizdan ortgan boshqa ustalarda ham ortgan bittadan bo'ladi. Metalldan sotib yuboraman. Metalldan sotib yuboramiz, jim. Bo'pti. Там, где всегда мороз.